Yarim uni birov Aytdimku, yo, o'tkaza oldimi? O'tkazyapti, advokatlarni harakat qilyapti. Siz ketsangiz, man ham ketaman. Uyni soatda bir o'zimga olib, soatda soatgacha ketaman. Buni niyati deyman, bo'yta hali ekan, 3 soat. Hasan ko'chaga ketib borishdi. Ha, shunday qiladi. Siz bilmaysizda, deydi. Qilmasa kerak. Shunday, u niyati chatoq. Chatoq bu, deydi, bu chatoq, deydi. Hay, o'ziga soat bersin, dedim. Siz bilmaysizda, deydi. Voy, deyman. Ana qosimim chiqadi. Ortidan boramizmi? Siz hamma o'zingizni bilmay, o'zingiz Balki yaxshisizda. shunchaki qahva ichmoqchi. Nimani, kimga dedim yomonlik, menga kim yomonlik qilgan bo'lsa, jazosini Alloh o'zi beryapti, dedim. To'g'ri. Bilmadim, dedim. O'shaning uchun u Jamboniya endi ko'p yillik nimada? Maykmi? Kamol yomon ko'radi. Nima mayk? Shunday deydi. Ma'lumotlarni qayerdan olyapti? Endi u ham o'zi ham o'ziga yarasha. Shu yerdaman. Qanday ishlayapti? Ishlar joyidami? Xo'sh, bizda nima bor? Kuzatish kameralari o'rnatib, himoya antibiotiklar yetarli. Qara. Gazetani juda tez o'qib. Qosim katta Mayk ham unga yo'q, Mayk ham qo'yaversin. Men pulimni tashlab. Nima desangiz shu, boshliq. Krossovka. Nima aytadi? Amam. Alo.